bo'lib mikroorganizmlarning tashqi muhit omillariga ta'siri mikroorganizmlar ekologiyasi ximoterapevtik preparatlar to'g'risida suhbat yuritamiz biz bilamizki mikroorganizmlarga ta'sir etuvchi barcha faktorlar quyidagi guruhlarga bo'linadi fizikaviy faktorlarga ximiyaviy faktorlar hamda biologik faktorlar mikroorganizmlarga ushbu faktorlarning ta'siriga ko'ra bakteriasid ya'ni bakteriyalarga o'ldiruvchi ta'sir ko'rsatadi shuningdek bakteriyastatik ya'ni ularning o'sishini to'xtatib qo'yadi mikroorganizmlarga ta'sir etuvchi fizikaviy omillar quyidagilardan iborat mikroorganizmlarga temperatura ta'sir ko'rsatadi quritishning ta'siri nurlar ta'sirini ko'rib chiqamiz mikroorganizmlarga temperatura ta'siri bo'yicha bakteriyalarning temperatura chidamliligi bo'yicha ular 3 ta guruhga bo'linadi psixrofellar ya'ni bular nihoyatda past bo'lgan haroratda yashovchi ko'payuvchi bakteriyalar bo'lib ularga minus 40 10 gradusdan 40 gradusgacha bo'lgan haroratda ular yashaydi mizofellar bular eng ko'p tarqalgan mikroorganizmlar bo'lib ularning yashash harorati plyus o'n gradusdan 47 gradusgacha bo'lgan harorat optimal hisoblanadi bularning ichida ham 35-37 gradus bo'lgan muhitda yashovchilarni ko'pchiligini tashkil etadi termofellar bu mikroorganizmlar ichida eng issiqqa haroratga chidamli bo'lgan bakteriyalar guruhini tashkil etadi bular hattoki 40-90 gradusgacha yaxshi yashay olishadi mikroorganizmlarga tashqi faktorlardan quritishning ta'sirini ko'radigan bo'lsak suvsizlantirish ko'pchilik bakteriyalarni metabolitik jarayonlariga salbiy ta'sir ko'rsatadi quritishga nisbatan chidamsiz patogin bakteriyalarga gonakokklar meningakokklar vabo vibrioni qorin tifi va boshqalarni misol qilib olishimiz mumkin shuningdek ko'pgina bakteriyalar quritishga chidamli hisoblanadi bunday bakteriyalar asosan kapsulaga ega bo'lgan bakteriyalar guruhlari kiritiladi quritishga chidamli bo'lgan bakteriyalarga misol uchun sil qo'zg'atuvchisini olishimiz mumkin bular quritish sharoitida ham uzoq vaqtgacha hatto tuproqda 90 kungacha bo'lgan vaqt mobaynida ham o'zini tirikligini saqlab qoladi mikroorganizmlarga nurlarning ta'sirini ko'rib chiqadigan bo'lsak nur energiyasi ham mikroblarga kuchli ta'sir ko'rsatadi biz bilamizki quyosh nuri ham barcha turdagi mikroorganizmlarga shu jumladan siporalariga ham o'ldiruvchi ta'sir ko'rsatadi bakteriasid lampalardan chiquvchi ultra binafsha nurlar ham bakteriyalarga bakteriyasid ta'sir ko'rsatadi shuning uchun ham ultra binafsha nurlarli lampalardan biz statsionarlarda mikrobiologik laboratoriyalarda bakteriologi virusologi laboratoriyalarda keng foydalaniladi bundan tashqari bakteriasid lampalardan chiquvchi ultra binafsha nurlar yeringli jarohatlarda ham antiseptik sifatida ham qo'llaniladi kam dozadagi rengen nurlari ham bakteriyalarga halokatli ta'sir ko'rsatadi ultra tovush ham mikroblarga o'ldiruvchi ta'sir ko'rsatadi shuning uchun ham sterilizatsiya qilishda ultratovush usullaridan ham foydalaniladi tashqi muhitdagi mikroblarni o'ldirish uchun quyidagi usullardan foydalaniladi demak sterilizatsiya hamda dezinfeksiya usullaridan keng foydalaniladi sterilizatsiya deganimizda mikroblar va ularning sporalarini to'lig'icha yo'qotish tushuniladi dizinfeksiyada esa bular to'g'risida keyin gaplashib o'tamiz aseptika demak organizmga hali tushmagan tüşmək, tushmagan lekin xirurgik operatsiyalar vaqtida jarohat yuzasiga yoki organizmga diagnostik manipulyatsiyalar qo'llash vaqtida mikrobiologik tekshirilayotgan materiallarga oziq muhitga bakteriyalar ajratib olishda yoki bakteriyalarning ekishda mikroorganizmlarning tushishiga qarshi qaratilgan chora tadbirlar yig'indisi tushuniladi sterilizatsiya turlari sterilizatsiyada biz quyidagi sterilizatsiya turlaridan foydalanamiz masalan qovuzloqni yuqumsizlantirishimizda spirtovka yoki gaz garelkasi alangasida cho'g'lantirish orqali ishlatamiz i̇şte yoki qaynatish buyum oynalarini qaynatish mumkin quruq issiqlik shkafida yuqumsizlantirish avtoklafda ya'ni yuqori bug' va yuqori harorat ostida yuqumsizlantirish tushuniladi koh apparati yoki avtoklafda yuqori bosimdagi bug' bilan tindalizatsiya usuli ya'ni bunda ellik olti ellik sakkiz gradus haroratda besh olti kun mobaynida bir soat davomida yuqumsizlantirib boriladi pasterizatsiya usuli qo'llaniladi u'ltra biafsham nurlar yordamida hamda mexanik filtrlab sterilizatsiya qilish usullaridan biz amaliyotda keng foydalanamiz issiqlik bilan sterilizatsiya qilishda asosan avtoklaf quruq issiqlik shkaflari qo'llaniladi avtoklafda bog'lov materiallari kiyim plastinalar oziq muhitlar eritmalar infeksion materiallar yuqumsizlantiriladi quruq issiqlik shkafda esa metaldan yasalgan buyumlar jihozlar instrumentlar yuqumsizlantiriladi kimyoviy omillarning mikroorganizmlarga ta'sirini ko'rib chiqadigan bo'lsak kimyoviy strillash asosan etilin oksidi bron metil aralashmasi farmaldigidlardan foydalangan holda amalga oshiriladi dezinfeksiya bu tashqi muhit obyektlaridagi barcha mikroorganizmlarni yo'q qilish ya'ni o'ldirishdir ammo sporalar va dezinfeksiya vositalariga rezistent bo'lgan mikroorganizmlar o'z hayot faoliyatini saqlab qoladi dizinfeksiyalanadi quyidagilar jarrohlik stoli bokslar jarrohning qo'llari instrumentlar shuningdek bakteriologik virusologik laboratoriyada ishlatiladigan jihozlar va ozuqa muhitlari o'sgan ozuqa muhitlarida o'sgan patogen mikroorganizmlar albatta dizinfeksiyalanadi dizinfeksiyalovchi moddalarda quyidagilar ishlatiladi yuzaki dizinfeksiyalashda ya'ni sovun yoki yuvuvchi vositalardan foydalanadi dizinfeksiyalovchi moddalar sifatida fenol krizol bo'yovchi moddalardan brilliant yashili yoki lugol yod og'ir metal tuzlari oksidlovchilar farmaldigidlar spirtlar galogenlar kislotalar ishqorlar metillar va ularning tuzlari dezinfeksiyalovchi moddalar sifatida keng foydalaniladi antiseptika turlari antiseptika deganimizda jarohatda yoki yaraga tushgan yoki butun organizmga joylashib olgan yoki kirgan patogin mikroorganizmlarga qarshi kurash chora tadbirlar yig'indisi tushuniladi buning quyidagi turlari mavjud mexanik fizik biologik ximiyaviy mexanik antiseptikada jarohatga tushgan yod jismlarni yoki jarohat chetidagi nobud bo'lgan to'qimalarni mexanik usul bilan kesib olib tashlash va shu bilan organizmdagi jarohatdagi mikroorganizmlarga qarshi kurashish tushuniladi fizik antiseptikada esa jarohatga yuqorida aytganimizdek ultra binafsha nurlarni tutish yoki drenajlash aktiv va passiv drenajlar orqali jarohatdagi yoki organizmdagi mikroorganizmlarni kamaytirish tushuniladi biologik antiseptikani ishlatishdan maqsad makroorganizmning immuna tizimini himoya kuchini oshirish natijada mikroorganizmlar uchun noqulay sharoit vujudga keltirish orqali qo'llaniladigan preparatlar tushuniladi Ularga vaksinalar zardoblar свежий toza qon va qon mahsulotlari anataksinlar misol qilib olishimiz mumkin Kimyoviy antiseptikada esa kimyoviy moddalarni qo'llash orqali preparatlarni antiseptik vositalarni qo'llash orqali organizmdagi yoki jarohatdagi mikroorganizmlarni kamaytirish yo'qotish tushuniladi mikroorganizmlar ekologiyasida esa quyidagilarni biz bilishimiz kerak mikroorganizmlarning tashqi muhit bilan aloqalarini mikroorganizmlarning tashqi muhit bilan munosabatlarini mikroorganizmlar ekologiyasi o'rganadi mikroorganizmlarning tabiatda tarqalganligini ko'rib chiqadigan bo'lsak mikroorganizmlar tabiatda juda ko'p va keng tarqalgan bularning asosiy sababchilari qilib quyidagilarni misol qilishimiz mumkin oziqlanish mexanizmlarining turli ko'rinishdaligi tashqi muhitga tez moslasha olishi o'lchamlarining o'ta kichikligi bu mikroorganizmlarning havo su, shamol yordamida uzoq masofalarga tez tarqalishini ta'minlaydi biosenozdagi mikroorganizmlarning o'zaro munosabatlarini tiplarini muhokama qiladigan bo'lsak bularda biosinozda asosan mikroorganizmlar simbioz ko'rinishida ya'ni yunoncha simbioz birga yashamoq makroorganizmlar bilan mikroorganizmlar simbioz yashashida bir birlariga ular foyda keltirgan holatda yashashi mumkin ya'ni mutalizm o'zaro hamjihatlikda yashaydigan mikroorganizmlar komminsializm simbioz formasi bo'lib bir muhitda yashovchi mikroorganizmlardan biri foyda ko'radi ikkinchisi esa bundan foyda ham ko'rmaydi zarar ham ko'rmaydi parazitizm parazitizmning o'zi fakultativ hamda obligat parazitizmga bo'linadi fakultativ parazitizm deyilganda ayniqsa saprofit bo'lgan mikroorganizmlar qulay sharoit bo'lganda ular shartli saprofitdan shartli patogenga aylanadi ya'ni natijada saprofit oziqlanish bilan bir qatorda ular qulay sharoit bo'lganda demak o'zgalar hisobiga ham oziqlanadi va o'zgalar hisobidagi moddalarni o'zlashtiradi Obligat parazitizm esa ular o'zlari mustaqil moddalar almashinuvi sodir qila olmaydi hu natijasida bular qat'iy patogin mikroorganizmlar hisoblanadi bular faqatgina shu biz aytganimizdek odam yoki hayvon parrandalar organizmlarida parazitlik qilib kun kechiradigan mikroorganizmlar tushuniladi satilizm ba'zi bir organizmlar ishlab chiqargan metaboliti boshqa bir mikroorganizmlarning ko'payishi o'sishi uchun stimullaydi bularga misol qilib sarsinalar va stafilokokklar birga bitta organizmda bo'lganida ular o'zlarining o'suvchi faktorlarini ishlab chiqaradi va bir birlarini o'sishini rag'batlantirib boradi bunaqa holatni gepatit b bilan gepatit ni ham misol qilib olishimiz mumkin gepatit b virusi tushgan organizmga agar gepatit delta viruslari ham tushganda bular ham ıı, satilizm ko'rinishida bir birini rag'batlantirib yaxshi rivojlanadi tuproq mikroflorasini ko'rib chiqadigan bo'lsak tuproqda mikroorganizmlar uchun asosiy tabiiy yashash muhiti hisoblanadi tabiatning shakllanishida soflanishida va moddalar almashinuvida toproq faol qatnashadi tuproqda ikki xil ko'rinishda mikroorganizmlar uchraydi autoxton mikrobiosenozga ya'ni autoxton doimiy uchraydigan va o'sha bir hududni muqim doimiy uchraydigan mikroorganizmlariga avtoqton mikroorganizmlar deyiladi avtoqton mikrog tuproqni mikobakteriyalar psivdomonandlar spora hosil qiluvchi azot biriktiruvchi bakteriyalar aktinamisi zamburug'lar kiradi shuningdek tuproqqa odam va hayvonlarning normal va patogen mikroorganizmlarni ajratganda tushadigan mikro organizmlar allohdan mikrobiosinozni hosil qiladi bular toproqda ma'lum bir muddat saqlanib turadi bularning biz bilishimiz patogen mikroorganizmlarni qancha vaqtda toproqda yashashligini bilishimiz ular bilan kurashishda bizga ancha samarali natija beradi suv mikroflorasi suv mikroflorasi tarkibi suvning tarkibiga bog'liq bo'ladi sho'r dengiz okean va chuchuk suvlar tarkibiga bog'liq suv mikroflorasi majmuasini mikroblar planktoni deb ham ataladi suvning maxsus mikroflorasi mikrokokus kandikanis sarsina luti bakterium akvatilis kommunis psivdomanas plastridum xromo violaksiumlar kiradi shundan tashqari suvda ham allohton florasini suvga tasodifan hayvonlar hamda odamlar yoki qushlardan ajralayotgan tashqi muhitdan tushgan mikroorganizmlar tashkil etadi ifloslanishiga qarab suv havzalari 3 ta zonaga bo'linadi polisafrob zona ya'ni o'ta ifloslangan bunda 1 metr 1 millimetr ko'p suvda bir milliondan ortiqroq mikroorganizmlar aniqlanadi miza safrof o'rtacha ifloslangan suv bunda mikroorganizmlar 100 mingdan 1 milliongacha bo'lgan sonda bo'ladi oligao kam ifloslangan yoki tozalanayotgan suv hisoblanadi bunda mikroorganizmlar bir nechtadan yuztagacha bo'lishi mumkin suvda shunday bir xususiyat borki u o'z navbatida polisafrofdan mizosafrofga mizasafrofdan olia safrofga o'tib boradi ya'ni suv o'z uz o'zini tozalash xususiyatiga ega havo mikroflorasi havoda mikroorganizmlar faqat hayot faoliyatini vaqtincha saqlaydi chunki havoning doimiy avtoqton mikroorganizmlari mavjud emas sababi havodagi ultra binafshan nurlar quyosh nurlari ularga falokatli ta'sir ko'rsatadi shunday bo'lsada shartli doimo topiluvchi mikroorganizmlarga quyidagilar kiradi flaus kandikanis sarsina flava alba subtilis aktinamissis pensilium aspergelislar hamda mug'or zamb havoda shartli doimiy topiluvchi mikroorganizmlar deb hisoblanadi qiyma terapevtik moddalar haqida gaplashadigan bo'lsak yuqumli kasalliklarni etitrob davolashda qo'llaniladigan kimyoviy moddalar bularga mikroorganizmlarga tanlab ta'sir ko'rsatadi odam organizmiga nisbatan zararsiz hisoblanadigan vositalar kirgiziladi preparatlarning samaradorligi terapevtik ta'sir doirasini ta'minlovchi xususiyatlar yig'indisi bilan ifodalanadi ximoterapevtik preparatlarni aktivlik spektri mikrob hujayrasiga kira olishi ma'lum nishon strukturalari bilan birikishi va uni o'zgartirishi o'zini strukturasini saqlashi yoki metabolitlarga aylanishi bilan o'lchanadi yoki baholanadi ximoterapevtik preparatlarni talish ta'sir qilish spektr doirasiga ko'ra tor doirada ta'sir qiluvchi ya'ni ma'lum guruppa mikroorganizmlar uchun faol bo'lgan xiymoteraptik preparatlar tushuniladi keng doirada ta'sir qiluvchi xiymoteraptik preparatlar esa katta guruh bakteriyalar uchun faol hisoblanadi xiymoterapevtik preparatlar ta'sir qilish omiliga ko'ra sodda jonivorlarga ta'sir qiluvchi zamburg'larga qarshi ta'sir qiluvchi viruslarga qarshi ta'sir qiluvchi hamda bakteriyalarga qarshi ta'sir qiluvchi guruhlarga bo'linadi ximoterapevtik preparatlar kimyoviy strukturasi bo'yicha sulfamil amidlar bularga streptotsid narsulfazal sulfamitazol misol qilish mumkin nitrafonan asoslari imiddazon asoslari xinalinlar hamda antibiotiklar guruhlariga bo'linadi sintetik yo'l bilan olinadigan antibiotiklar klassifikatsiyasida quyidagilarni ko'rishimiz mumkin sintetik holda olinadigan antibiotiklarga masalan pensilin asosida aksasilin ampitsilin va boshqalar tetrasiklin asosida morfoseklin rondamitsin va boshqalar kombinatsiya yo'li bilan oliatitrin ampiokis antibiotiklar olinadi e'tiborlaringiz uchun rahmat